Assalomu alaykum, do'stlar, sizlar bilan Nox Minecraft. И cho'pagim qayerda edi? Tayog'im. Bu yoqqa kel. Haliyam noutbuk o'ynab o'tiribsan. Uka, zarar u ko'zingga. Yana ikkinchi marta o'ynag'aningni ko'raman noutbukimda. Nimalar qilib tashlagansan? Bir bola kirib ketibsan. Soat nechi bo'ldi? To'xta, ketma, qayerga ketyapsan? Soat nechi bo'ldi deyapman senga. 10 oldi. Nima 10 bo'ladi? Nimaga 10 bo'ladi? Bor yo'qol, огород ni chop. Yo'qol, огород ni tozalab kel. Sen o'ynaysan. Yo'q, do'stlar, sizlarga salom. Bugun aka-uka videosi bo'ladi. Yaxshilab qilyapsanmi? Aka, Ha, tur yo'qol. Vex o'ynaymi? Hozir kal-kallangni bo'lsa ham chachingni bitta-bitta yulaman. Tur yo'qol, sen o'ynamag'in. Sen tez-tez qilyapsanmi ishlarni? Tez-tez qil bu. Bu tez-tezlik. Qochib turaman. Yo'q, qochib emas, sen shunday qilishing kerak-da, tez-tezlik. Ey, sen cho'chqacha, ey, sen cho'chqacha. Hazillashayapman, tur yo'qol sen cho'chqayam. Men magazinga borib kelaman, u yoqqa bu yoqqa ketib qolmag'in. Nima uyimga kirib kompyuterimda o'ynab o'tiribsan? Aka, uzr, uzr. Nima o'ynab o'tiribsan men noutbukim, kompyuterlarimda? Aka, urmang, aka. Seni buzadi. Men magazinga borib kelay. Ovqat kam qolgan. Nima uyga kiryapsan, cho'chqab kiryapsan o'zingga o'xshagan o'rtog'ingni. A? Bor yo'qol endi mollarga qara. O'tini ber, yemini ber, suv qo'y. Bizda mol yo'q. Mana mollar. Mol biror marta boqmagansan-ta. Bu yoqqa-chi, mana nima? Bu yoqqa. Oldimga kel, menga kel. Bu yoqqa. Mana nima? Qo'ymi bu? Bunisi qo'y, lekin bunisi mol. Давай. Yaxshilab uqala. Suvni ber. Ular uqalab qo'ydi. Aka, Aka, nima bo'lyapti? Ovqat, yo'q, men magazinga borishim kerak edi. Nima bu yerga kelib oldim? Nima o'ynab yuribsan? Bor qara mollarga. Yana qara. Faqat ish qilishing kerak. Siz nima sakrayapsiz? Ey, uzr. Nima uryapsan, kasofat? Aka, osh. Menga ozgina go'sht kerak edi-da. Mana to'rtta go'sht oldim. Uchta изумруд. O, как раз. Steykmi ishqib? Tovuq oyog'imi ishqib? Yo'q, steak. Faqat tovuq oyog'i uchta изумруд. Bunga 10 ta berishing kerak. Hali ukam to'lab ketadi. Ukamga yozib qo'yavering qarz. Obod. Cho'pagimni ham oldim. Ukam qayda yuribdi dey. Chiqma bu yoqqa. Chiqmasang o'zim seni urib o'ltiraman. Chiq, to'g'riliqcha chiq, yaxshilikcha. Yaxshilikcha gapirib qo'yaman, cho'pagimni tashladim. Kel. Bu yoqqa kel. Qochma. Qochma, qochma, qochma. Nima qochyapsan? Qo'shnilarni oldida sharmanda qilyapsan. Agar yana bir marta Sanjar akanikida o'ynab yurganingni ko'ray, ko'tingni yirtib tashlayman, tushunyapsanmi? Bor yo'qol uyni yig'ishtir, chop. To'xta, to'xta. Bitta tevaman yig'ishtirasan. 1, 2, 3. Tfu! Yo'qol yugur yig'ishtir. U ana uchib ketdi, do'stlar. O'ynab yuradi o'zicha, esamni buzib. Bo'lmasam do'stlar, buni sekin tekshiramiz. Ish qilyapti o'zi. Ish qilyapti bu o'zi, do'stlar, tekshirib ko'ramiz qani. Hozir. Bu yerdan ko'rinmayapti. Sekin bu yoqdan chiqamiz, kiramiz. Ko'rinmaydi. Nima, sen noutbugimda o'ynab yotibsan avvaldan beri, uyda yig'ishtir desam? A? Yerga qara. Men senga gapirayotganda ko'zimga qarab tur. Ko'zimga qara deyapman. Nima ko'zimga qarayapsan? Yerga qarab tur menga gapirganda. Bezbet. Nima noutbuk? Nima o'ynayapsan? U zo'r o'yin ekan, qochib turchi. Kontur tortib oldingmi? O, yaxshi. Nima qilyapsan? Ikkilar solyapsanmi? Yaxshi. Xo'sh. Ovqat yeysanmi? Ha. Qorning ochmi? Ma senga. Ma, cho'pakda ovqat yeb o'tir, bo'laveradi senga. Men senga ovqat beramanmi? Men noutbukimni buzding. To'xta. To'xta, cho'pagim ko'p, men tayog'im. Burchak uyga kir. Qo'shnilarga eshitilmasin ovozim. Kir uyga. Nima shuncha pulga olgan noutbukimni buzding? Buzilib qolibdi-yu, bir bola viruslar tortib olibsan. Ko'zimga qara. Ikkinchi qilma, tushunyapsanmi? Sen yaxshi bo'lsin deb uryapman, tushunyapsanmi? Ma. Qisib o'tir uyda. Kelgunimcha qisib o'tirg'in, yig'ishtirib uylar, davay. Do'stlar, endi qayerga borishni ham bilmayman. Uyda do'stlar, buni tekshiramiz hozir. Ey, ey, fiu! Nima ko'chaga o'ynagan chiqib ketyapsan sen? Uy yig'ishtir dedim-ku senga. Yig'ishtirib oldim-da. Ma suvni ko'rchi. Ko'rchi, sovuqmi, issiqmi? Tush. Chiq, cho'kib ketdingmi? Chiq deyapman, uraman hozir. Chiq deyapman. Oy, nafasim yetishmayapti, chiq. Chiq. Asamni buzma, chiq. Suv sovuq ekan-u. Yurchi endi buloq suvini ko'rib berchi, nariyoqdagi qanaqa ekan. Yur orqamdan. Agar yur, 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 yur orqamdan. Tush buloqqa. Tush. Qanaqa ekan? Muzdek. Muzlab yotibdi. Jicha tur. Chiniqasan, davay. Nima akangni uryapsan, katta bo'lib qoldingmi? Tur yo'qoli, bor o'ynab kel bo'pti jicha. Yo'qol. Hech bo'lmasa yarim soat o'ynab kelsang, keyin yana video yig'ishtiradi. Do'stlar, aka-ukani birinchi qismi ham tugadi. Agar ikkinchi qismni xohlasalaring, shu videoga 10 ta like yig'ib beringlar, davay.